kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Cemile. Cemile dedim. La be aka. Nima bu ahval? Nima ahval? Nega hech narsa o'zgarmagan? Nima o'zgarish kerak edi? Shuncha narsa o'zgardi-yu aka, yetar. Ey. Sen men bilan hazillashyapsanmi? Nega hazillashaman? Sen o'zinga kelib qoldingmi? Ama o'zimdaman aka. Nega nimadir yoqmayaptimi sizga aka? Yoqayapti. A bo'ldi. O nimaga unda kelganingizdan beri jahl qilyapsiz? To'g'ri gapir. A to'g'ri gapiryapman aka. Sizga hech qachon gap qaytarmadim. Jamila. Ha. O'ynashmagin. Sabrimiz sinama. Sen o'zgarmagin. Nimaga haqqim yo'q aka? Siz o'zgardingiz-ku. Qarang qanaqa o'zgarib ketdingiz. Men ham sizga. Ey, ovozingni o'chir dedim senga. Havas qilib o'zgaryapman. Qo'ying, asabingizni buzmang akajon. Qorningiz ochgan bo'lsa, nimadir buyurtma qivoraylik dedim. A pulimiz ko'p-ku. Pul bilan hamma narsani hal qilsa bo'ladi. Bo'ldi xil. Bor, ko'zingni ko'rinma iltimos sendan. Hozir bir baro qilib qo'yaman, bor. Nega? Qaytib ketayim uyimga. Men senga qaytib ketayotganim yo'q-ku. Hmm. Bor, sal o'zingni bosib ol, iltimos sendan. Menda hammasi zo'r aka. Rostdan? Menga qara. Hmm. Jamila, iltimos deyapman. Bilasan-a, jahlimni. Bilaman. Jahlingiz chiqmasin. Ey. Bo'ldi qil. Hozir dabdalangni chiqaraman. Bor, xonangga kir, iltimos senda. Hmm? Nima qilaman? Xonada aka, o'tirmayman-ku. O'zingiz chaqirdingiz. Ey. Hmm. To'g'risini aytsam aka, hayotdan ko'nglim ham qolib ketdi. Ya'ni siz ko'nglimni qoldirdingiz. Hammasini siz o'zgartirdingiz. Bor. Siz bunaqa o'zgarmaganingizda hayotimiz yaxshi ketayotgandi. Ey, laqillama, bor. Hozir oilam, farzandim bo'lardi. Lekin sizning mehribonchiligingiz orqasidan hammasini yo'qotdim. Qarang, naqadar yaxshisiz. Ey, ovozingni o'chir. Jamila. Ko'zimga ko'rinma, iltimos sendan, bor. Hech narsang kerak emas. Hech narsa o'zgarmasin, bor, iltimos. Aka, nega haydaysiz? Haydamayman mana. O'zingiz chaqirdingiz-ku, keldim mana. Men ketsam qutulasanmi? Ketsam qutulasanmi? Qatga ketasiz. Bo'pti. Ha? Ketdimi o'rtog'ing? Ha, ketdi. Ha. U bu narsa pishirib beraymi, yeysanmi? Yo, aya, ishta ham yo'q. Ey, o'zi shu bola boru, g'alatiroq. Ishtahayini ham yo'q qilib ketdi, to'g'rimi?
Nima qilasan shu bola bilan o'rtoq bo'lib? Bir tiyinlik foydasi yo'q. Ha, yana tortishib qoldinglarmi? Ha, qo'y o'ring oyi. Nima bo'ldi? Nimaga xafa bo'lding sen unda? Aqllidi. Aqllilik qiluradi o'zicha. Hamma narsaga faqat aql o'rgatadi. Xuddi bir aql o'rgatgandan keyin nimadir o'zgarib qoladi. Eshitma shuni? Uyga umuman chaqirma. O'zi qayda bormabsan-da? Qayda bordim oyi. To'g'ri. Bu safar qayda bordim. Boplabsan. Bu safar harqatdan o'tkizvordi. Voy. Rostanam, shu o'rtog'inga tushunmayman. O'zicha juda aqllimi? Baribir bolam tarbiyasida otani ham o'rni boshqa ekanda bolam. Mana otasi yo'qligi bilinadi shuni. Endi oysi ham o'ziga o'xshab aqllilik qilavergan bo'lsa, tashab ketganda otayam. Otasi tashab ketmagan oyi. Ha. Otasi o'lgan. Ha. Demak, o'lib qutulgan. Ha? Qo'ying oyi. Shunaqa demang. Ha nima? To'g'risi ham-da. Na farosati bor. Na bir tarbiyasi bor. Hayron qolaman, boru. Toba. Mana uyimizga nech marta keldi? Ha? Har doim qop quruq keladi. Mana yangi uyga ko'chib keldik. Ha, biron nima ko'tarib kir. Oshnang-ku, to'g'rimi? Puli bo'lsa bor. Tarbiya yo'qda bolam. Pishiq bu, pishiq. O'zi, esingdami? 2-3 oy oldin mashinani urib olganingda. Nimalar bo'ldi? Ana o'shanda bilganman buni qanaqaligini. Sen bo'lsang ishonmaganding bunga. Endi o'rtog'im edi-da, oyi. Bolaning o'rtog'ing bo'lgan. O'tib ketdi bolaliging, bolam. Yo'qot endi uni. O'sha bolaligingda ham qancha muammolarni qilib qo'yib, faqat senga to'nkardi. Qancha yig'larding. Rostana, bolalik o'tib ketibdi, oyi. Katta bo'lmiz. Ha. Farux ham o'zgaribdi. Endi sekin-sekin undan uzoqlashaman shekilli. Lekin ba'zida o'ylab qolaman oyi. Do'stim bo'lsa. Tashab qo'ymaydi deyman. Lekin mannaqa aql o'rgatgandan keyin yoqmay qoladi. Senga aql o'rgatib tarbiya beradigan mana biz bormiz. Xudoga shukr, dading borlar. Sen buni tarbiyasiga ham, aql o'rgatishiga ham muhtoj emassan. Mana men senga chiroyli tarbiya berganim uchun mana rohatingni ko'rib o'tiribman. Xudoga shukr. Sen o'tirib turgun, men biror nima pishiraman. Qara bolam, ozib ketganingni. Sen choy ichib turgun, hozir tayyorlab boraman. Uyimizga oyis kelibdilar. Lekin nimagadir biroz xijolat bo'pdilar. Keyin akam bilan gaplashdik. Akam aytdilarki, Farux akangga et, hech narsadan xijolat bo'lishmasin.
Bizga mol dunyoni umuman qizig'i yo'q dedilar. Gaplashdim akangiz bilan. Ha, gaplashib oldingizmi? Yaxshimi hammasi? Xullas, to'y bo'lmaydi. Qanaqasiga to'y bo'lmaydi? Axir, akam aytayotgandilar-ku. Ha, bu gapni ham akangiz aytdi. Bizning sharoitimiz umuman sizlar sharoitingizga to'g'ri kelmas ekan. Xullas, xafa bo'lishu. Farog' aka, hazillashyapsizmi? Nega hazillashaman? Hozir siz bilan hazillashadigan kayfiyatda emasman. Akangiz uchun men hali ko'p ishlashim kerak ekan. Juda ham ko'p pul topishim kerak ekan. Siz bizni oilamizga turmushga berishmas ekan. Qaytib sovchi ham jo'ratma dedilar. Yo'q, bo'lish mumkin emas. Farog' aka nima deganingiz bu? Axir kene ham to'y bo'ladi deb ular ham harakat qilib yuribdilar-ku. Endi sizga shunaqa deyishayotgandir-da. Sekin-sekin aytishadi. Ko'nikasiz. Yo'q. Siz joydami? Nimalar deyapsiz? Hazil, qo'rqib ketdingizmi? Hazillashdim. Siz joydami? Shu mavzu haqida ham hazillashadimi? Qo'rqib ketdim-ku axir. Yana bir marta sovchi jo'natsam, to'y kunini belgilar ekanmiz. Akangiz bilan gaplashib oldik. Xudo xolisa, qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Sizni menga hech narsangiz kerak emas. O'zingiz kelsangiz bo'ldi. Lekin men sizdan bunaqa qo'pol hazil kutmagandim. Hazillashdim. Nimaga kayfiyatingiz tushib ketdi? Chunki men buni kutmagandim. Bekor qildingiz, Farog' aka. Hey! Hey! Qana hazil ko'tarmaydigan qiz bu, ha? Abduvaqt aka, Jahongir ko'rinmaydimi? Kecha ham ishga kelmadi, bugun ham kelmadi. Tinchlikmikan? Yoki sizdan ruxsat so'raganmidi? Telefon qil. Kelsin. Jahongirni bunaqa odati yo'q de shekilli. Telefon qil. Xafa bo'lib qopti shekilli. Telefonni ko'taramayapti. Endi buni ko'ngliga qarab yuraman shekil, sotak. Alo. Labi Xo'jayin. Tez otxonaga yetib kel. Xo'jayin. Tez kel. Xo'p bo'ladi. Tinchlikmi? Nimaga xafa bo'ladi o'zi? Hisob beraymi senga? Shunchaki so'radim-da. So'rama. Usmonning ishlarini tekshirib turibsanmi? Ha, tekshiryapman. Akbarga o'ralashib, yana bir baloni boshlamayaptimi? Yo'q. Akbar uni yo'lga solmoqchi bo'ldi. Lekin eplolmadi.
Yaxşı. Hozircha Usmonning ishlari yaxshi. Agar o'zgarmasa. Ko'z quloq bo'lib turlaring. Yaxshi. Bulardan har baloni kutsa bo'ladi. Ha, tushunarli. Men kasalxonaga borib kelishim kerak. Tezroq bor. Bu yerdagi ishlarni hammasini hal qil. Xo'p. Tezroq bor. Tushunarli. Aleyküm. Yaxşı mısan kızım? Yaxşı. Dedim. Kaçan kelesiz? Hazır işlerim ko. Keyin telefon kılama. Mayli. Yaxşı mısız? Adokat geneyi. Sal şamallab ben şekilli. Sal sig'roq kiyining. Havo sovuq bo'lsa, o'zingizga ham qarang. Faqat ish, ish, bolam deb yuribsiz. Nazuka topam. Sizni xo'jayiningiz oldiga jo'natmoqchi edilar. Rozi bo'lmabsiz. Ha. Borib kelmaysizmi? Bir pas dam olib kelardingiz. O'zingiz uchun ham yashing. Qachongacha o'zingizni o'ylamasdan yashaysiz? Buni o'zgarishi sabablari bor. Vaqt soati kelsa borarman. Qochmas, o'sha dam olsam. Shunaqa deysiz-u. Ahvolingizni qarang. Hozir sizga kim qaraydi axir? Kim sizning yoningizda turadi? Dorilarni ichyapman-ku, 1-2 kunda o'tib ketadi. Anu Moh Gulam qishloqqa ketibdi. Ha, Nazoka topam jo'natib yubordilar. O'zi boshida ko'nglim sezdi, shu qizlar yoqmagandi menga. Uf. Bekor o'sha qizlarni oldiga borib joylashtirdik-da. Shoshildim. Hammasi meni deb bo'ldi. Nima bo'pti o'zi? Bilmadim. O'sha qizlar qanaqadir muammo orttiribdimi? Bir narsalar bo'pti ishqilib. Juda katta pulga tushib qolishibdi. Keyin Mohiguldan ham pul talab qilishibdi. Nimaga pul talab qiladi? Bilmadim. Ishqilib Mohigulni o'zi aralashib qolmaganmi? Yo'q, Nazoka topa ham qayta-qayta so'radilar. Yo'q, uning aloqasi yo'q ekan. Bekor bo'ldi-da, shu qizga jabr bo'ldi. Bechora qiz o'zi qishloqdagi momolardan qochib kelgandi. Aksiga olib, bu yerda ham muammo ortirib ketdi. Endi yana qishloqda gap-so'z bo'ladi. Hech bu qizga ham ro'shnolik yo'q ekan-da. Qayoqdan ham obordim o'zi. Hammasi meni deb bo'ldi. Yo'q, o'zingiz ayblaming. Siz ham shunaqa bo'lsin debsizmi? Ha endi, biz ham bilmagandik-ku. O'zi o'shanda menga borib ketganingizda borib kelsam bo'larkan. Nazoka topam qo'yavering desalar, bormabman-da. Men ham aybdorman o'zi. Endi vijdonim qiynalyapti meni ham. O'sha qizlar bilan borib gaplashib ko'rishimiz kerak. Gaplashib hammasini tushuntirish kerak.
Hozir o'zimiz borsak, yana bir nimani boshlamaylik. Nazakat opam o'zim shu ish bilan shug'ullanaman deyaptilar-ku. Qo'ying, ular bilan maslahatlashib ish qilaylik. O'zi ko'ryapsiz-u. Bu qizlar hech narsadan qo'rqmaydi shekilli. Toba. Qanaq qilib birovga tuhmat qilish mumkin-a? Shuni tushunmayapman. Bu aralashmagan bo'lsa, aloqasi bo'lmasa. Mohigulni o'zi chiqib ketaman demaptimi? Degan. Pulni berasan, keyin chiqib ketasan deyishibdi. Voy. Narsalari hujjatlarga chop qo'yishibdi. Mohigulam indamay turaverganmi shunda? Ha, nima qila oladi bechora? O'zi buni Nazoka topaga ham aytmayotgandi. Keyin o'zlari bilib qoldilar. Oyjon boribdimi ularni oldiga? Menimcha hali bormadilar. Mayli. Oyjon bilan o'zim gaplashib ko'raman. Siz aralashmay qo'yavering. Hammasi menda bo'ldi. Yo'q, unaqa demang. O'zi shundoq ham siqilib yuribsiz. Sal sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. O narsani o'ylab siqilib yanada battar bo'lasiz. O'ylamay o'tib ketadi. Hammasini hal qilib, keyin yana Mohigulni chaqiramiz. Shu uchun ekanda, kecha Mohigulga telefon qilsam ko'tarmadi. Menda xafa bo'lgan shekilli. Yo'q, nega sizdan xafa bo'ladi? Balki ko'rmay qolgandirlar. Men o'zim aytaman, Mohigul sizga qo'ng'iroq qiladi. Mayli, birga bo'lar. Mayli, sikirib damizdovering. Dori pora ichib oling yoki tayyorlab bering. Yo'q, hozir o'zim tayyorlab chiqaman. Siz damizni olavering, kech bo'lib qoldi. Xo'p, mayli, yaxshi dam oling. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p. Anavi tilla meni otxonaga chaqiruvdi. Nimaga? Qodirxon akani otini qaytarib beraman deb. Sen javunchali yosh bola emas tursan, ha? Ishonmagan dursan? Ishonmadim. Shunchaki qiziqdim. Nimaga chaqirdi ekan deb bordim. Nima derkan deb. Xo'sh, nima bo'ldi keyin? Borsam otaxonning o'g'li yurgan ekan. U bilan gaplashdim. Keyin Abduvaqt qo'shildi. Xullas, ozgina muammo bo'ldi. Ular seni ataylab chaqirishgan. Chunki otaxonning o'g'li shu yerdaligi uchun seni bahona qilib chaqirishgan. Nima galigini o'zing yaxshi bilasan. Ular borayib seni bo'yningga qo'yishmoqchi. Shuning uchun chaqirishgan. Lekin bu tilla deganlari aka rostdan ham ilon yog'ni yalagan ekan. Siz aytganingizni qilib mayli deb chidab yuribman. Bo'lmasa allaqachon buni biron narsa qilib qo'yardim. Mayli. Oz qoldi. Otaxonning ahvoli ham ancha yaxshi ekan. Man shifokor bilan ko'rishib gaplashdim. Agar otaxon o'ziga kelsa, bu Abduvaqt diya, o'sha tillani ham, anu Murod diya, hammasini masalasini hal qilamiz. Yo'g'iga xato qilishga haqqimiz yo'q. Bo'ldi aka, tushunarli. Qancha bo'lsa chidayman. Asosiysi Qodirxon ekan ishlarni hal qilib bersak bo'ldi. Yaxshi.
Buyog'i. Az qoldi. Bundan keyin tilla seni ot beraman deb aldab chaqirsa, biron bir bahona qilib bormay qo'yaqa. Hozir bizga tinchlik kerak. Bilib qo'y, sen bir o'zingsan. Ular bo'lsa ko'pchilik. Ertaga vaqting bo'ladigan bo'lsa, otxonaga o'tib kelamiz. Musobaqaga ham oz qoldi. Tushunarli. Ha, mayli, borib kelaveramiz, Bahrom aka. Ana bu Abduvaqt aka qarshilik qilmasmikan? Bu musobaqa nizomida ko'rsatilgan. Hech kim qarshilik qila olmaydi. Chunki Abduvaqt musobaqaga mezbonlik qilaman degan. Endi oxirgacha chidaydi. Majbur. Tushunarli. Mayli aka, unda bo'lmasam. Mayli, unda ertaga xudo xolasa otxona oldida ko'rishamiz. Ertalab qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Assalomu alaykum, Abduvaqt Abduhalimovich. Va alaykum. Men keluvdim. Hozir tushaman. Xo'p. Jamila. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Ben nima qilyapsiz bu yerda? Qaytdim. Tinchlik ish qilib? Tinchlik. O'ylab ko'rdim. Agar qaytmasam, sizga ham ortiqcha muammo bo'ladi. Nima qilasiz yo'q joydan meni deb tashvishga qolib? Mana o'ylab qaytgan bo'lsiz, bekor qaytibsiz-da. O'zingiz aytgandek, oila muhim. To'g'ri. Xo'jayin sekin-sekin vaqt soat kelib, sekin o'zi tushunardilar. Hozir o'zi xo'jayinni juda ham jahli chiqib turibdi. Gap ham eshitgandirsiz. Shunaqa. O'rganib qoldim o'zi gap eshitishga ham, boshqaga ham, muammosiga ham, tashvishiga ham. Hech narsani qizig'i qolmadi. Mayli, 3-4 kun turichi. Akamga aytaman. Rozi bo'lsa bo'ldilar. Bo'lmasa, narsalarimni yig'ishtiraman, yana ketaman. Bu muammoga sizni aralashtirmasliklarini aytib qo'yaman. Bu yog'ini o'ylamang. Hammasi joyida. Xo'jayinga o'zim tushuntirib qo'yganman. Yo'g'e, mani orqamda nima qilasiz, siz ham gap eshitib. Kerakmi sizga ortiqcha gaplar? Ha, mayli, men uyga kiray unda. Xo'p, Jamila. Mayli, yaxshi bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Endi kech bo'ldi. Yo'q deyishdan oldin o'ylash kerak edi. Boshqa qiz topganman o'g'limga. Ha, to'y kuni ham aniq bo'ldi. Ha, bo'pti, nima qilasiz uzr so'rab endi? Ha, bo'lar ish bo'ldi.
Bo'pti. Meni vaqtim yo'q. Ha, oyi. Ana, qizing oyisi telefon qilyapti. O'tgan safar xafa qilib qo'yodik. Shunga uzr so'raymiz, deydi. O'zlarcha o'ylab ko'rishganmish. Kerak emas, oyi. Boshida qolsa o'sha qiz. Men ham xuddi shunday deb javob berdim. Yaqinda o'g'limni to'yi dedim. Unashtirib bo'ldik dedim. Endi kech bo'ldi dedim. Boplapsiz, oyi. O'zlarcha ja katta kechiyatuvdi. Mana, yalinib telefon qilishayotgan ekan. Seni surishtirganda ishlaringni o'rganishgan. Mana uylarni olganimizni bilishgan, mashinalaringni ko'rishgan. Endi sekin likillab qolishdi. Senday bolani qadriga yetishmadi-ya. Mayli, oyi, qo'yaver. Yaxshilikka hammasi. Hali bundan yaxshisi uchraydi. Xudo xolasa. Endi men bu qizni yaxshi deb o'ylovdim. To'g'ri, yomon emas, lekin bizga to'g'ri kelmaydi. Biz umuman boshqacha oilani farzandini kelin qilishimiz kerak. Boy bo'lsin, ko'zi to'q bo'lsin. Nafsi och bo'lsa bo'lmaydi. Seni butun umr qiynaydi keyin. Otasini puli ko'p bo'lsin. Hayinda har holda eshitgan odam Shoiraxon falonchi bilan quda bo'pti deb o'ylashlari kerak-da. O'sha falonchini topamiz, oyi. Topamiz. Senchi, qiziga uncha e'tibor berma. Uni tarbiya qilib olamiz. Asosiysi, otasi bilan uni boyligiga qara. Hamma narsani boylik hal qiladi. Kelinni tarbiya qilishni mana o'zimga qo'yib ber. O'zim boplayman. Mayli, oyi, unda men sizni boy qudingizni qidirishni boshlay. Endi bu yog'iga qiz qidirish o'rniga boy quda qidirar ekanman-da. Qidir? Top. Bo'pti, oyi. Men ketdim. Omadingni bersin. Yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi bor, bola. Ehtiyot bo'lgin, bolam. Xo'p, xo'p. Marhamat. Tilla, biz zot xonamizga kimlar kelyapti? Ha, Bahrom. Nima qilib yuribsan bu yerda? Yo, mana bu yalangoyoq bilan ish qidirib kelyapsan, Bobur. Biz musobaqa o'tkaziladigan joyi ko'rib ketgani keldi. Chunki musobaqaga sen mezbonlik qilar ekansan. Bu yerni nazorat qilishga esa mening haqqim bor. Buni o'zing yaxshi bilasan. Bilasan. Musobaqaning qoidasi shunaqa. Musobaqada qatnashadigan har bir ishtirokchi maydonni tekshirishga haqqi bor. Men ruxsat bermasam-chi? Nima bo'ladi?
ruxsat berasan. Chunki qoidasi shunaqa. Sen bezbolligini puliga uchib musobaqani shu yerda o'tkazaman degansan. Endi oxirgacha chidaysan. Biz bu musobaqadan chiqara olmaysan. Bu musobaqada kim qatnashadi, kim qatnashmaydi? Buni sen hal qilmaysan. Bobur, ko'rib chiqamiz yur. Ha. Hamdoq aka. Bularga qarab turaveramizmi? Afsuski, hozircha indamaymiz. Musobaqa o'tvasin. Keyin gaplashamiz. Hammasini aytganimdek qillaring. Tushundilaringmi? Tushunarli. Tushunarli, xo'jayin. Ularga ko'z quloq bo'pdilar. Yana bir baloni boshlamasin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Mayli. Sen bora bor. Men bularga qarab turaman. Xo'p. Sadoqatxon. Ha. Oyjoningiz ko'rinmaydimi? Oyjonmi? 2-3 kunga qishloqqa ketgandilar. Tinchlikmi? Qishloqda nima qilar ekanlar? Anu, Mohigulning oyisi bor edi-ku, Oyjon xolasi. Xo'sh. O'sha yerga ketganlar. O'zi bilodim shu kunlarda jak ketaman deb yurdi. Oxiri ketib qutulibdilar-da. Bu nima deganingiz, Dildora opa? Ha, nima? To'g'risida? Tog'am ishlari yurishmayotgani sizni oyijoningizga yoqmayapti. Pul yo, sharoit yo. Shunchun sekin qochgan. Ko'rasiz. Hali tog'amni ishlarida sal yaxshilik o'zgarish bo'lsin. Yugurib yetib keladi. Dildor opa, bu gaplar kerak emas hozir. Xolasining mazasi qochib qolgan. Mohgul yig'lab keldi uyga. O'shaning uchun ketdilar. Endi shunaqa deyiladi-da. Bular aslida hammasi boshidan rejalashtirilgan. Men bu xotinni juda yaxshi taniyman. Yaxshi bo'pti bo'lmasa, qutulibdilar, ketibdilar shu uydan. Nima ham qilardilar bu uyda? Men ham ketaman yaqinda. Chunki sizni mana bu diydiyolaringizga umuman chida bo'lmayapti. Ketgan odam qutuladi. Hoy, yaxshi yetib oling. Hay. Toba. Toba. Shunaqayam betga chopar bo'ladimi odam? Ko'rib chiqdingizmi? Hammasi joydamikan? Joydalikka-yu, joyda. Lekin hech qanday tayyorgarlik yo'q. Nima farqi bor? O'sha kunga tayyor bo'lsa bo'ldi-da. Nima qilasiz aralashib? Baribir siz otxonangiz bo'lmasa. To'g'ri.
Hozircha malotxonamiz. Lekin bir kun kelib maniki bo'ladi. Bobur, yur ketdi. Yaxshi. Otxona maniki bo'larmish. Qachon keladi bu ay? Nimasiga kuttiryapti tushunmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Bormisiz? Ha, borman. Tinchlikmi? Nima gapingiz bor edi? Tinchlik. A, oyiz, oyimga telefon qildilar. Xo'p, nima bo'pti? Telefon qilgan bo'lsalar. Uzr so'rab telefon qildilar. Mabodo siz uzr so'ramaysizmi? Qiziq ekansiz-ku. Men nimaga uzr so'rashim kerak? Qaysi qilgan ishim uchun? To'g'ri. Xullas, meni sizda hech qanaqa ishim yo'q. Shunchaki oxirgi aytadigan gaplarimni aytib keldim. İçimde qop ketmasin. Mana shunaqa odatim bor. Odamlarni orqasidan gapirib yurmayman. Shartta-shartta yuziga aytib tashlayman. Tez-tez gapiring-da eshitaman. O'shanda sovchi jo'natganimda indamay rozi bo'lish kerak edi. O'zingizcha katta ketdingiz. Uyingizga ham rozi bo'lishmadi. Qo'pol qilib aytganda, meni mensishmadi. Uyimdagilarga til tekizmayin. Sizga haqqingiz yo'q, tushundingizmi? To'g'ri, haqqim yo'q. Mayli, omon bo'ling. Xudo xolisi, kelayotgan oyda to'yim. Aniq sanasi chiqsa, xabardor qilaman. To'yimga kelasiz? Sog' bo'ling. Men hamma narsani bilaman. Tushundingmi? Hamma narsani. Usmonga yem taklif qilganingni ham. Shuncha pullarni oldik. Uyni oldik. Ertaga otaxon bilib qolsa-chi? Otaxonni qachon o'ldirmoqchisan? Bir pas azoblansin. Qiynalsin. Ana undan keyin sekin yo'qotaman. Mandasin xullasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.